در حقیقت الله دن همه لرمز سوریمز الله تعالی بزا عقیده ده اداشترب قویمسن مومن مسلمان آدم نماز خان کشه هر کن بیش محل اقیدگان نمازه ده 32 مراتبه الله دن بر نرسنه سوریده اونما اهدین الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يعني اي ربم bizlarni to'g'ri yo'llarga hidoyat qiling boshlagin shunaqangi to'g'ri yo'lki an'amta alayhim shunday zotlarni yo'liga bizlarni yo'llaginki ularga ne'mat bergan eding, ne'matlantirgan eding ularni. Ular shunday kishilarki, ularga g'azab ham qilmagansan va adashganlar ham emas. Adashganlardan qilmagin deb bir kunda 5 mahal namozda 32 marotaba birodarlar mana shu duoni qilar ekanmiz. Allohdan so'rar ekanmizki, adashtirib qo'ymagin. Rasulullah sallallohu alayhi va sallamdan Ummu Salama radhiyallohu anha namiz etallarki bu hadisni Abu Davud rivoyat qilganlar Ma kharajan nabiy sallallohu alayhi va sallam min bayti qattu illa rafa'a tarafahu ila as-samaa va qala Allohumma a'udhu bika min adilla او اضل او ازل او ازل او اظلم او اظلم او اجهل او يجهل علي يعني ام سلامه رضي الله عنها نمز اتلر رسول الله صلى الله عليه وسلم meni uyimdan qachon chiqib ketadigan bo'lsalar uydan chiqib ketib turganlarida doim mana shu duoni qilardilar Mana shu duoni birodarlar hammalarimiz yodlab olishimiz kerak. Doim uydan chiqib turganlarida shu duoni qilardilar. U duo qaysi edi? Allohumma a'uzu bika an adilla aw udalla. Allohim men sendan panoh so'rayman adashib qolishlikdan yoki o'zgalar meni adashtirib qo'yishlikdan panoh so'rayman. Adashib qolishdan va odamlar boshqalar meni adashtirib qo'yishlikdan panoh so'rayman. Toyilishdan yoki o'zgalar meni toydirishlikdan panoh so'rayman sendan. Toyilish degani qasd qilmasdan turib biror bir gunohlarni qilib qo'yish. Gunoh qilish qasddan bo'lsa u boshqa. Endi qasd qilmasdan yanglish bilan qilishdi zallat deb qo'yar ekan Payg'ambar alayhisolatu vasallam panoh so'rayaptilarki, yanglishib bir gunohni qilishdan yoki boshqalar meni adashtirib bir gunohni qildirib qo'yishdan panoh so'rayman. Yoki zulm qilishdan va o'zgalar menga zulm qilishligidan ham panoh so'rayman sendan. Boshqaga ham zulm qo'ymay, boshqalar menga ham zulm qilib qo'ymasin. Va yana sendan panoh so'rayman. Johillarni ishini qilib qo'yishlikdan va o'zgalar ham menga johillik qilib qo'yishlikdan sendan panoh so'rayman. Mana shu narsalardan o'zing meni asragin deb doim rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam hazratlari birodarlar duo qilar ekanlar. Demak, adashib qolishlikdan va o'zgalar bizni adashtirib qo'yishlikdan Allohdan panoh so'rashimiz kerak. Yana muhtaram birodarlar, Alloh subhanahu va taologa biz bugun cheksiz hamd sanolar aytamiz. Shukronalar aytamizki, bugunlik kunda muhtaram aziz birodarlar, qancha odamlar, ba'zi birlari hatto ilmli kishi bo'la turib ham adashib qolganlarni o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz. Alloh taolo bizni sizni o'shanaqangi adashganlardan qilib qo'ymaganligi uchun Allohga shukronalik aytamiz. Nima uchun? Chunki mana bugun adashib qolib birodarlar nima deyapti?
Allah osmonda deb e'tiqod qilish kerak. Alloh osmonda deb e'tiqod qilmaganlar xato qiladi ular. Yo bo'lmasa shu aytib turgan da'volariga qayodagi bo'lmagan zaif hujjatlarni keltirib o'tgan salaf solihlarimizni adashgan ular, bilmagan, ular johil bo'lgan deb adashib qolganimizda nima bo'lardi? Alloh qodir edi-yu bizni ham shuna qilib qo'yishga. Lekin Allohga shukrona aytamizki, Xudo bizni shunaqalardan qilib qo'ymabdi. Yo bo'lmasa, mana adashib qolib, paypoqqa mas tortadigan kishilardan bo'lib qolishligimizdan Alloh bizni asrab qo'ydi bugun. Bunga ham Xudoga shukr qilishimiz kerak. Bular nima? Betoratlar bular. Betahorat deb aytaring bulardi. Chunki paypoqqa mas tortib namoz o'qiyapti. Paypoqqa mas tortib Qur'on o'qiyapti. Paypoqqa mas tortib Qur'on o'qiyapti, boshqa ishlarni qilyapti. Tahoratliman deb o'ylayapti, qarang. O'qigan namozi namoz bo'lmasa, qanaqangi shu tahorat bilan qilinadigan ishlar hammasini shu paypoqqa mas tortib bo'lib, shu joiz men tahoratliman deb qilyapti-da. Qarang, adashdi. Xudo bizni shunaqalardan qilib qo'ymaganligi uchun Allohga shukr qilamiz bugun.